Alhamdulillah, Allohning izni bilan va nihoyat zinapoyamizni nihoyasiga yetib keldik. Bu zinapoyamizni oxirgi qismi, ya'ni опалубка larni yechib, supurib tozalab, uy egasiga topshirilish jarayonidamiz hozir. Zinapoyamizni qisqacha video обзор qilib, размер larni tushuntirishga harakat qilamiz. Joyimizni общий balandligi 3,15 santimetr, 21 pog'onamiz tushgan. Zinapoyamizni balandligi 15 santimetr bo'lgan. Zinapoyamizni oldi qismi, orqa qismi, oyoq qismlarini hozir inshaalloh bir chekkadan размер larimizni tushuntirib o'tamiz. Birinchi ступенька nima uchun bunaqa ko'p baland qo'yiladi? Buning sababi albatta тёплый пол, alhamdulillah, стяжка haqqini olib, расчет qilib quyiladi. Shuni hisobi uchun birinchi ступенька baland quyiladi. Shunda nimaga bunaqa 22, 23, 24 quyiladi deyilgan sababga 8, 7 ko'p joylarda стяжка quyiladi. 6 santimetr ham где-то quyiladi. Shuni hisobini olganda стяжка ni quyilganda zinapoyamiz avtomatik o'zi hammasini размер i bir xilda chiqadi 15 santimetrdan, ya'ni 15 santimetrdan bo'lib chiqib boradi. Assalomu alaykum, qadrli ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilari. Ko'rishinglar mumkin, zinapoyamiz yollari shu yerlari овальный bo'lib chiqib borgan. Овальный bo'lib chiqib borgan. Oyoq qo'yadiganimiz o'rtasi esa ko'rishinglar mumkin. Orqasida ham ikkita qo'l, oldida ham ikkita qo'lga joy qolgan. Zinapoyamiz keng tushgan. Bu tomonimiz oldi dumaloq shaklda шестигранный гайка bo'lib chiqqanligini hisobiga, ya'ni oysimon ko'rinishida chiqqanligini hisobiga zinapoyamizni ham tepa tomondan ko'ringanda oysimon qilib yuborganmiz. Qilayotgan sizlarga manzur kelayotgan bo'lsa, albatta kanalimizni qo'llab-quvvatlab, obuna bo'lib, layk bosib qolishinglarni so'rab qolamiz. Sizlarni qanaqadir qiziqtirgan savol yoki shunga o'xshash beton zina xizmat заказ laringlar bo'lsa, albatta qo'ng'iroq qilib bog'lanishinglar mumkin. Navbatdagisi inshaalloh hozir boshlashga harakat jarayonidamiz. Narsalarimizni tayyor qilib oldik. Hozir размер olib chiqarib bo'lib, bu yerdan xuddi shunaqa bo'lib tepaga chiqadi, ikkinchi etajga. Ikkinchi etajga chiqqanda esa shu yerda kattagina oysimon монолитный площадка si bo'ladi tepada, mana shu joyda. Ko'rishingiz mumkin. Bu yerda derazani hisobini olingan, shu yerdan bo'ladi. Shunaqasiga chiqib keladi. Shuning uchun mana bu portchi derazalar ham har xil qo'yilgan, чтобы derazani o'rtasida anaqa bo'lib turmasligi uchun g'ishtda shunaqa hisob-kitob qilib chiqib ketilgan. E'tiboringiz uchun hammalarga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Inshaalloh yaxshilikda ko'rishaylik. Zinapoyanani bizaga именно bizaga qildiringlar deb tavsiya bermaymiz. Juda zinapoyani ustalari juda ko'p, mohir ustalar juda ko'p. Faqat ustalarga qildirishini tavsiya beramiz. Sababi ustalar уже biladi, размер da adashmaydi, boshqada adashmaydi. To'g'ri, misol uchun, mana bunaqa joylarda ozmoz beton tushib, ko'yi bo'lib qolishi mumkin. Buni hech qanaqa страшный yoki qo'rqinchli joyi ham yo'q. Chunki bu обшивка ning orqasida qoladi, bitta sement bilan ko'p joyda замазка qilib qo'yiladi. Bitta biza emas, hamma qilgan, bizada ham bor. Juda ko'p joylarda misol uchun betonimizning orasi tushmay ko'yi bo'lib qoladi ozmoz. Shunda sement bilan замазка qilib qo'yiladi. Buni hech qanaqa ziyon boshqa joyi yo'q. Lekin самый главный bu yerda anaqa qilinadigani размер i. Размер i bir xilda chiqsa bo'ldi. Ertaga обшивка chi ham, boshqasi ham qiynalmaydi, bir xilda chiqib ketaveradi. 15 degandan keyin обшивка chi ham o'sha 15 ga standartga bir xilda tanlasa, misol uchun qaysidir 14,9, 14,8 bo'lib qoladi. O'shani hisobida hammasi bir xilda 15 ga chiqib ketaveradi. Ha, bittasi 18, bittasi 20, bittasi 15 bo'lib qolsa, unda to'g'ri kelmaydi. Обшивка chi ham qiynaladi, keyin o'zinglarga ham qiyin bo'ladi. Tushdi, chiqdiga qiynalasizlar. Standart bo'yicha shu iloji boricha maksimum 15 santimetr qilishinglarni tavsiya beraman zinapoyani. Undan oshig'i esa oshiq bo'ladi albatta. Endi hamma ham o'zini joyiga qarab turib siz zinapoyani sig'dirishga harakat qiladi. Iloji boricha 15 santimetrga sig'dirishga harakat qilaveringlar. E'tiboringlar uchun hammaga kattakon rahmat. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshilikda ko'rishaylik. Videomiz layk arzi, layk bosib qo'ysa degan umiddamiz.